shayton shunaqa bo'ladi. Zino qilmaysizmi, zino qilmaysizmi deb da'vat qiladi. Zino qilib bo'lgandan keyin bo'ldi, sen do'zaxsan deydi. O'g'irlik qiling deydi. Yoki shunga o'xshagan hamma narsani oldin chiroyli ko'rsatadi. Gunohni qilib bo'lganingizdan keyin inni bari'un minka Qur'oni Karimda kelganday, men sendan pokman. Inni axofulloh robbil alamin, men olamlar robbidan qo'rqaman. Qiyomat kunida borib meni bo'ynimga osilmanglar der ekan shayton. Yana shayton aytar ekan qiyomatda, gunoh qildirgan paytda seni qo'lingdan yetalab qildirdimmi yoki qalbingga ila aytdimmi der ekan. Qalblarga ila aytadi, qo'limizdan yetalab olib borib qilmaydi. Sutni ichib bo'lganimdan keyin shayton, sen juda qiziq odam ekansan, ich desa ichaverasan. Hozir keladi, idishlarni qaraydi, sut yo'q. Seni qarshingga duo qiladi, dunyo oxiratda tugading sen, sen tamomsan dedi. Üstümde kalta kiyimim bolar dedi. Avukat yok, kiyimi hem uzun bo'lmaydi. O'zlari ham bo'l, na kiyimda, na yashash joyda va yeydigan, ichadigan narsalari alayya shamlatun qasira dedi. Qisqa bir kiyimim bolar dedi. Qo'rqgan odam savqatadi. Borib joyimga yotdim dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidi qumdan bo'lgan, sag'iran va basidan kichkina shinam bir masjid bo'lgan. Joyimga yotib ustimdagi kiyimimni ustimga yopib boshimni tossam oyog'im ochilib qoladi dedi. Oyog'imni tossam boshim ochilib qoladi. Qo'rqyapman. Hozir Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelib qoladi. Nima deydi-yu, keyin men nima deb javob beraman? Meni qarshimga duo qilib olsa, nima bo'ldi endi deb tursam, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam eshikdan kirdi dedi. Eshikdan kirganlardan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam salom beradi. Fasallama salaman. Shunda go'zal salom berdi deydi. Uxlayotgan odamni uyg'otmaydi, uyg'onib turgan odam eshitadigan darajada salom berdi dedi. E'tibor beryapsizmi salomga? Uxlayotgan odamlar bezata bo'lmasin deydi. Uyg'oq odamlar eshitib aliga olib savobga erishsin. Darrov o'zimni uxlayotganga soldim dedi. Odatidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidga kirganlardan keyin darrov 2 rakat namoz o'qiydi. Namozni ham tez o'qib qo'ydi-ya dedi. Kuzatib turibdi bir chekidan, uxlaganga solib, idishga borish kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Borib idishni ustini ochsa sut yo'q. Farofa ayadayhi dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ikkala qo'lini ko'tardi osmonga. Endi duo qilish kerak. Men halokatga ketdim deb o'yladi. Tugadi, men duo qiladi meni qarshimga. Qola Allohumma at'im man at'amani wasqi man saqani dedi. Ey Allohim, kim menga taom bersa, sen uni taomlantirgin. Kim meni sug'orsa, sen uni sug'orgin dedi. Darrov o'rnimdan turib, pichog'ini olib eshikka chiqib ketdim dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rmayapti hali Miqdod ibn Aswadni. Nima uchun pichog'ini olib ketdi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni duosini barakasiga erishmoqchi chiqib, shu echkilarni birini soysam, pishirsam, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bersam, payg'ambarimiz hozir duo qildi-yu, kim meni taomlantirsa uni taomlantirgin deb. Bir umr men taomlanaman ekan, bu duoni barakasiga erishay deb chiqib, echkilarni yelinini ushadim. Qaysinda sut ozroq bo'lsa, men shuni sog'moqchiman deb ushlasam, uchalasini yelini to'lib qopti dedi. Biz har kuni sog'ayotgan idishimizga emas, undan oshib qoladigan darajada sutlar to'libdi. Faqultu, men aytdim o'zimga, hozir bu echkilarni sog'aman, eng katta idishga sog'ayin, Muhammad sallallohu alayhi vasallamning oilasi hali bunchalik darajada sut ko'rmagan bo'lsin deb. Halabtu, men sutni sog'dim, sut sog'ilgandan keyin ko'piklari idishni ustiga ko'tarilib ketdi dedi. Alloh taolo baraka berib qo'yganingiz uchun sutga. Sutni sog'ib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yoniga olib kirsam, masjidda o'tirgan ekan dedi. Ya Rasululloh, sutdan iching deb idishga qo'yib, hech narsani bilmaganday. Hali bilgani yo'q payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Sut yo'qligini bilyapti, kim ichganini bilgani yo'q. Sutni ichdi, yana quyib, yana iching ya Rasululloh deb dedi. Yana ichdi, yana quyib, yana iching ya Rasululloh dedi. Falamma alimtu, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sutni ichib to'yganligini bilganimdan keyin istulqitu varoi dedi. Qattiq kulganligimdan orqamga yiqilib tushdim dedi. Bu kulyapti bo'layotgan voqeadan. Hamma voqealar bo'ldi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilmadi. Bu kishi hamma yerda o'zi qilib o'tiribdi. Ba'zi yerda shayton ham aralashdi. Ihdasa wa'atika ya miqdati.
Ey Miqdod, sen bir nima qilding, bir narsa qilganga o'xshayapsan, aytmaysan menga deb. Dedi, hamma bo'lib o'tgan voqeani aytib berdi. Ya Rasululloh, shunday voqealar bo'ldi. Shunday voqealar bo'ldi dedi. Ey Miqdod dedi. Shu sutni hozir biz ikkalamiz ichdik. Sheriklaringni o'yg'otsang bo'lmarmidi? Biz ham, men, sen va sheriklaring hammamiz ichardik. Dedi Miqdod ibn Asvad roziyallohu anhu aytdiki, ya Rasululloh, ey Alloh taoloning elchisi, ma dumtu sharibtu ana va ant. Bu sutdan men va siz ichgan ekanmiz. Qolgan odamlar ichadimi, ichmaydimi menga qiziq yo'q. Eng muhimi siz mana shu sutdan ichsangiz bo'ldi dedi. Menga qolgan odamlar uncha muhim emas. Qolgan odamlar menga uncha qiziq emas deb Imom Muslim rahimahulloh o'zlarining kitoblarida mana shu hadis keltirgan ekan. Bu nimani bildiradi? Sahobiy roziyallohu anhumlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bilan bo'lib o'tgan har bir voqeani rivoyat qilib berishgan. Oddiy rivoyat emas. Boshi osmonga yetib xursand bo'lib rivoyat qilib berishgan. Kunlarning birida biz Rasululloh bilan bosib ketayotgan edik, kelayotgan edik, masjidda edik, g'azotda edik, safarda edik, Makkada edik, umrada edik, hajda edik deb har bir qadamlarini, har bir so'zlarini, har bir hatti-harakatlarini sahobalar rivoyat qilishgan. Xuddi shundaylar biz ham hozir payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnatlarini o'rgansak va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayotini o'rgansak, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dunyodagi eng go'zal ibrat sizlar uchun deyapti. Mo'min musulmonlar uchun faqat Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning hayotida. Dunyodagi eng go'zal ibrat faqatgina payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning hayotida bo'ladi deyapti. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين واهدنا الى الحق والى طريق مستقيم الله سبحانه وتعالى günahını olsun kemçilik hatalarımızı özü geçirsin. Tabiinlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan sahobalardan keyingi yashagan odamlar, ya'ni sahobalarni ko'rgan insonlarni tabiin deyiladi. Bizni mazhab boshimiz Imom Abu Hanifa tabiinlardan bo'lib hisoblanadi. Shu tabiinlardan kelgan rivoyatda Imom Buxoriy rahimahulloh o'zlarini Adabul Mufrod degan kitoblarda keltirgan. Lekin buni sanadi sahih. Ya'ni sahih rivoyat bilan Sahihul Buxoriy demas, Adabul Mufrod degan kitobi bor Imom Buxoriyning. Shu kitoblarda keltirib aytadilarki, Jubayr ibn Nufayr degan bir kishi sahoba emas. Miqdod ibn Asvad roziyallohu anhu bilan o'tirib qolishdi bir joyda. Miqdod ibn Asvad roziyallohu anhu sahobiy. Qala tuba lihatan al-aynan allatan ra'ata Rasulullah sallallohu alayhi va sallam. Ey Miqdod dedi. Miqdod ibn Amr yoki Miqdod ibn Asvad deyiladi. Shu siz ikkala ko'zlaringiz bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rgansiz ha dedi. Tuba degani jannat bo'lsin dedi. Yaxshilik bo'lsin dedi. Havasi kelib aytyapti. Bizda ko'zlar bor ikkitadan. Lekin biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ham ko'rmadik, sahobalarni ham, tobiinlarni ham ko'rmadik. Inshaalloh ko'rishlik nasib qilsin. Sizga shunday bir baxt bo'lgan ekan, shu ikkala ko'zlaringiz bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rgan ekansiz, dunyo oxirat saodat sizga bo'lsin deb havas qilib aytyapti. Mana ba'zi paytda bizda ham bo'ladi. Har bir musulmonda ham shunday holat bo'ladi. Qani deydi, bir o'sha zamonlarni bir tasavvur qilsam deydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sahobalar bilan birga yurganligi, Madinai Munavvara payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidlari, tasavvur qiling, yuribsiz Abu Bakr bilan, Umar bilan, Anas bilan birga yuribsiz. O'sha zamonlarni sog'inadi har bir musulmon odam. Ular sahobalar bo'lgan.
İmam Müslim'den rivayet kılınan hadiste Miqdad ibn Aswad radıyallahu anhu biz hazırki aytayotgan mana şu sahaba. Men hamda meni ikkita birodarim, do'stlarim Madinai Munavvaraga payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning shahriga keldik deb. Madinai Munavvaraga kelgandan keyin sahobalarni ba'zilarini uyiga borib bizlarni mehmon qilinglar, yeydiganimiz yo'q, ichadiganimiz yo'q dedi. Fa abau. Ularni hammalari bizni mehmon qilishlikdan qo'lidan kelmasligini aytdi dedi. Nima sababdan? Chunki yeydigani yo'q, ichadigani yo'q o'zlarini ham. Mehmon uyga kirgandan keyin bir narsa berish kerak. Beradigan narsasi yo'q bo'lsa nima qiladi? Mehmon qilmagani afzal. Uni ham hijolat qilasiz, o'zingiz ham noqulay holatda qolasiz. Famalazun al-akhir oxiri payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning huzuriga bordik. Faqulna aytdikki, ya Rasululloh, zahabat asma'una va absaruna min al-juhd val-ju'. Ey Alloh taoloning elchisi, zahabat asma'una degani quloqlarimiz eshitmay qoldi. Ko'zlarimiz ko'rmay qoldi. Ochlikka chidab bo'lmayapti dedi. Ochlik degan narsa shunchalik bizga yetdiki, ko'zlarimiz ham quloqlarimiz ham tinib ketyapti. Ko'rishimiz ham yaxshi emas, eshitishligimiz ham yaxshi emas. Bizni bir mehmon qilmaysizmi dedi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam masjidga kiringlar, masjidda sizlarni mehmon qilaman deb o'zlarini masjidlarga taklif qildi. Va anazak o'sha vaqtda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni 3 dona etkisi bo'lar ekan. Sizlar bilan biz kelishamiz dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam. Echkini sog'asizlar va 4ta idish qilasizlar dedi. Chunki o'zi bilan o'zi 4-tinchisi. Sizlar 3ta, men 4-tinchisi. Echkini sog'ib chiqqan sutni 4tala idishga quyasizlar va har bir odam o'zini o'sha hozirgi zamonda til bilan aytganda o'zini stakanidanmi, piyolasidan ichadi. Bir odam ikkinchi odamni sutiga tegmaydi. Mehmondorchilikni qarang. Stakan sutni bo'lishyapti. Shu asnoda biz yashashlikni boshladik dedi. Masjidda yotamiz, echkini sog'amizda chiqqan sutni 4 tala idishga quyamiz. Har bir odam 1 stakandan sut ichadi dedi. Biz bu yo'lda o'tib ketib ichib qo'yadigan narsamizda. Kunlarning birida men shu 1 stakan sutni ichganimdan keyin joyimga borib yotdimda shayton keldi dedi. Shayton kelib qum fashrob sharoba Muhammad dedi. Ey Miqdod, o'rningdan tur. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sutini sen ichib qo'yaver dedi. Innahu ya'ti al-ansar. Muhammad sallallohu alayhi va sallam ansorlarning uyiga boradi. Payg'ambar u kishini mehmon qilishadi. Sen tashqaridan kelgan bir musofirsan. Sen ichib qo'ysang zarari yo'q. Da'vat qildi dedi. Da'vat qilaverdi shayton. Bunday qilsangiz yaxshi bo'ladi, bunday qilsangiz yaxshi bo'ladi. Shayton ajoyib fikrlar olib keladi. Miqdod ibn Aswad radhiyallohu anhu shayton meni da'vat qilaverdi, da'vat qilaverdi. O'rnimdan turib borib qanday sutni ichganini bilmay qoldim dedi. O'zinikini ichib olgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamnikini ham ichib qo'ydi. Falamma anwaganat. Sut kirib oshqozonga joylashib qaytib chiqa olmaydigan joyga yetib borishi bilan nadamani shayton dedi. Shayton Miqdodga qarab sen qiziq odam ekansan dedi. Ichdisa ichaverasan. Sen o'zingni sutning yetmaganda endi payg'ambarni ham sutini ichib qo'ydingmi? Dunyodagi eng afzal odamni sutini ichding. Al-ana yaji hozir keladi. Fayakshifu ina'ahu idishlarini ustini ochadi. Qarasa suti yo'q. Fayadu alayk dedi. Seni qarshingga duo qiladi. Fatazhabu dunyak va oxiratuk dedi. Dunyo oxirating xor bo'lib ketasan dedi.